bittasi 5 ta 8 Alavirani dehqonlar yashil oltin deb aytishadi. Lekin eski tibbiy kitoblarda esa ushbu shifobaxsh o'simlik sabr yo sabr deya qayd etilgan. Tahor viloyatida uni birinchi marta sinov shaklida ekish boshlangandi. Natija esa ijobidir. O'simlikni o'stirish juda ko'p mehnat ham talab qilmaydi. Dehqonlar alovira urug'ini 12 bisva yerda 8 oy oldin ekishgan. Hozir uni yig'ish vaqti. 3800 butta 20 ming yaproq bo'ladi. Yaproqlar har birini 30, 40 va 50 afg'oni sotamiz. Agar 40 afg'oniga sotolsak, 6-700 ming afg'oni daromad qo'lga kiritamiz. O'simlik barglarini yiliga 4 marta kesib olish mumkin. Yangi yaproqlar yana bir oyda o'sib chiqadi. Alavira o'simligi boshqa ekinlarga qaraganda kamroq suv talab qiladi-yu, qumli va nam joylarda yaxshi o'sadi. Ushbu butta Herotdan keltirilgan. Maqsad bu o'simlikni yetishtirishni Taxorda ham rivojlantirishdir. Alavira ekishning yaxshi tomonlaridan biri shuki, munosib xaridor topilmagunga qadar ular nafaqat buzilmaydi, balki vaqt o'tishi bilan og'irligi ortadi, chunki taroziga tortilib sotiladi. Hozirda mardum ham ushbu o'simlikdan foydalanishni yaxshi biladi. Alavira o'simligidan nafaqat kasalliklarni davolash, balki ularni oldini olish uchun ham foydalaniladi. Bundan tashqari, yuz terisini oziqlantiruvchi vositalar ham ishlab chiqariladi. Bunday mahsulotlar bugunda Tolqon shahridagi do'konlarda ham sotilmoqda. O'tmishda o'simlik barglari bir necha barobar qiymatga Kobul va Herotdan keltirilgan. Oldin internetda ko'rgan edim. Kremlardan foydalanganman. Ammo o'zini ko'rmagandim. Hozir bozorda ko'p topiladi. Bundan buyon foydalanmoqchiman, chunki terini shaffof qiladi. Dehqonlarni rag'batlantirayotgani ushbu o'simlikning boshqalaridan ko'ra ko'proq daromad keltirayotgani desak xato bo'lmaydi.